Hamaga salom, yaxshimi sizlar, dam olish yaxshi o'tkazyapsizlarmi? Bugungi sayohatimiz Shvetsiyaning boshqa shahriga biz. Hammamizga ma'lum bo'lgan dunyoga mashhur Shvetsiyaning brendi IKEA magaziniga bo'ladi. Mana hozir IKEA ketish yo'lida elektrichki avtobusni ko'rib oldik, zaryad olayotganda masalaga hozir ko'rdim. Bu Volvo avtobusi ishlab chiqaradi. 100% elektrichki. Shunaqa konechna ostanovkasida, oxirgi ostanovkasida zaryad olib, keyingi yo'lga chiqib ketadi. Bu haqida men Instagramda post qo'ygandim. Agar ko'rmaganlar bo'lsa, Instagramga kirib ko'rishinglar mumkin. Lekin Shvetsiyada asosiy yuradigan shunaqa transportlar yoki elektrichki yoki biogazda yuradi. Hamma davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar yoki даже mana traktorlar ham shunga o'xshagan katta mashinalar, davlat tomonidan qo'yilgan mashinalar, ko'pchilik tashiydigan mashinalar ekologiyaga ta'sir qilmaydigan, yomon ta'sir qilmaydigan yoqilg'i bilan yuradi. Mana hozir IKEA'ga ham yetib keldik, ozgina qoldi. IKEA'ning magazinlari juda ham katta. Ayniqsa Yevropaning ichida IKEA'ning magazinlari juda ham katta. Men sizlarga hozir shu IKEA haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Borgunimizcha IKEA o'zi 1943-yilda 17 yoshli bola tomonidan qurilgan, boshlangan desam bo'ladi. Bu bola Shvetsiyalik bo'lgan, IKEA'ning brendi shu Shvetsiya. Endi ko'pchiligimizga qiziq bo'lsa kerak, IKEA so'zi o'zi nimani anglatadi? IKEA so'zi mana shu kompaniyani boshlagan bolaga taalluqli. I so'zi Ingvar, bu bolani ismi, Kamprad uni familiyasi, keyin Elmtori tug'ilgan qishlog'i va Agunarit uni yashagan qishloqchasi. 2008-yildan boshlab IKEA dunyodagi eng katta shu uyga tegishli bo'lgan mebellarda uy jihozlarini ishlab chiqaruvchi kompaniya hisoblanadi dunyoda. Va hozir mana biz shu magazin ichiga kiramiz. Bizga kerak bo'lgan ayrim narsalar bor. Magazinda hamma seksiyasini aylamaymiz, chunki bular juda ham har xil narsalar sotishadi. Biz o'zimizga kerakli bo'lgan joyga kiramiz, shunda sizlarga ham atrofni ko'rsatamiz. Yana bir narsalardan biri bu IKEA nafaqat uylarga jihozlar sotadi yoki mebellar sotadi, uylarni qana qilib bezatish kerak, shunaqa konseptlar ham, idealar ham beradi. Sizlarga tushunarliroq bo'lishi uchun mana hozirlayman. Misol uchun magazin kirgandan keyin uylarni, xonalarni konseptlari bor. Qana qilib yasatish kerak, sizlarga qanaqa mebel kerak bo'ladi, shunga qarab uylar yasaltirgan. Misol uchun mana balkon, balkonga sizga qanaqa jihozlar kerak bo'lishi mumkin, shuni qo'yilgan, mana gullar ham qo'yilgan, yostiqchalar, keyin mana oldida oshxona. Oshxonada siz qanaqa biz mebellar xohlaymiz, mana shu mebellarni qo'yib qo'ygan. Keyin mana stollari ham bor. Bizga kerak bo'lgan mebellarni misol uchun ko'rishimiz mumkin, rangi qanaqa bo'ladi, poliga rangi tushadimi, tomiga tushadimi, hammasini bir-biriga solishtirib, bu xonadan o'zimiz konsept olishimiz mumkin. Bu mana yozib qo'yishicha bizni kompaniyalarga, firmalarga konsept xonasi. Agar sizlarda kompaniya boshlamoqchi bo'lsangiz yoki qanaqadir firma ofis ochmoqchi bo'lsangiz, ofislarda qanaqa yasatish bo'yicha ham mana konsept qo'ygan, stollari bor, stullari bor, kompyuterlarigacha hamma yoqda shunaqa konsept qo'ygan, narxlari ham yozilgan. O'zingizga kerakli konseptni, ko'rinishni sizlar shu IKEA'ning magazinidan olishingiz mumkin. Batta уже kirgan zalimizda mebellar sotadi. Mana shu mebellarda divanlar ekan. O'zimizga yoqqan divanlarni ranglarini tanlab olishimiz mumkin. Bu divanlarni ham xonalarga qo'yishgan, bularni konseptlarini ham qo'yishgan. Men sizlarga hozir ko'rsataman buni. Misol uchun mana bu xonaga kirib ko'rsak bo'ladi. Mana bu xonada mana bitta dushni konseptini qo'yishgan. Qanaqa qilib qo'ysa bo'ladi, nimalar qo'ysa bo'ladi. Undan keyin shu divanlardan birini qo'yishgan bu xonaga. Qanaqa bu divan yarashadi xonaga, xonaning rangiga, misol uchun palaslarigacha stol-stullari ham qanaqa bo'lishi mumkin, shularni qo'yib konsept qilishgan. Bu tayyor xonalar desak bo'ladi. Bularni ko'rganimizdan keyin o'zimizga yoqqan narsalarni olishimiz mumkin, xonamizni xuddi shunday bezatishimiz
mümkün eğer bizge xona yokken bu ise. Ben özümge fazla yokken konseptlerden, xonalardan biri bana o xona buldu. Cüdayım zor eken. Bu ege terasa bu ise terasage stol stullarda koyup taşkarda oturuş mümkün. Kigin bana terasana oldu da. Oshxonasi qanaqa mebelda ketishi mumkin. Shkaflari ham bor. Keyin oldida mana zal desa bo'ladi, bu yerda o'tirib bemalol tamasa bo'ladi. Shu xona menga juda ham yoqdi shu konsepti. Oshxonalarga tegishli bo'lgan mebellarni sotishadi. Ko'rganlaringizdek, stol stulda hozir boshqa joyga biz o'tamiz. Ularda Spaniyalarda mebellar sotiladigan joy. Mana bu yozib qo'ygan. Qaysi xonalar qayerda joylashganligi. Bu joy bo'lsa mana Spaniya deb yozib qo'yibdi. Spaniyalarga sotiladigan mebellar. Hatta mana ko'rsatganimda Spaniyalarga konsept. Bu studentlarga bo'lsa kerak, yoshlarga. Keyin mana bu shu Spaniyada oldida dushovoyi bor, tualeti bilan, keyin mana yosh bolalarga ikki qavatli kravatlar. Mana hozir biz mana detskiy fiksasiyaga keldik, bo'limiga. Bu yerda polni yosh bolalarga kravatlar, kiyimlar, kravatga kerak bo'ladigan har xil mana o'ranadigan yostiqlar, podushkalar sotiladi, keyin mana to o'yinchoqlar ham sotiladi yosh bolalarga. Bu yerda uje elektronika bo'limi. Mana shu umli svetilniklarda konsepti menga juda ham yoqdi. Ayniqsa bularda bu svetilniklar tagida mana kolonkasi ham bor. Keyin bularda telefonda bemalol boshqarsa bo'ladi. Chiroqini qanchalik yorqinligini pasaytirish yoki muzikalarni qo'yish yoki muzikalarni o'chirish. Hozir bundan oldin ko'rgan videolarimizda men sizlarga mana shu mebellarni konseptlarni ko'rsatdim. Bu ya'ni 2-chi etajda edi. Hozir mana podvalga 1-chi etajga tushyapmiz. Bu yerda uje kerakli narsalarni katta miqdorda sotib olish mumkin. Sizlarga narxlarni ko'rsataman. Tepada konseptlarni ko'rgan bo'lsangiz, men sizlarga hozir shu mebellarda kerakli bo'lgan jihozlarni narxlarini sizlarga ko'rsataman. Bitta mana oshxonalarga narsa sotar ekan, idish tovoqlarda quritadigan, как раз bitta kerakida, shundan ham osik kerak. Narxlarni ko'radigan bo'lsak, bular 59 kron, bu degani 6 dollar degani, chunki 10 kron 1 dollarni primerni tashkil qiladi. Mana skavorkalar sotilyapti 39 kron ekan kichkinasi. Bu degani 4 dollar. Mana kattalarini ham sotilyapti har xilidan. Hozir mana boshqa narsalarni ham ko'ramiz. Kastrulkalar. Ularning narxlari mana kichkina qozonchalar, ularning narxlari 249, bu degani 24 dollar degani o'zbek so'miga 240 ming atrofida bo'ladi. Boshxonalarda kerak bo'ladigan narsalar sotiladigan bo'limi. Hozir boshqa bo'limga ham o'tamiz. Ularni ham videoda sizlarga ko'rsataman. Bu bo'limdagi narsalar asosan zallarga, mana ko'rib turganimizdek, pardalar sotishadi. Keyin har xil mana podushkalar sotishadi, divanlarga, pardalarga, mana iladigan devorlarga qatirlaydigan narsalar sotishadi. Mana hozir biz lampochkalarni bo'limiga keldik. Biz ham lampochka olishimiz kerak, LED lampochkasidan. Hozir o'zimizga kerakligini topib tanlaymiz. Mana hozir vanna va tualetlarda bo'limiga keldik. Bu yerda ana shu xonaga tegishli bo'lgan hamma jihozlar sotiladi. Hozir sizlarga narxlarni ko'rsataman.
Hatta bana sonla gelip bu dişler satıladı. Bu dişlerge sonla da kuydursa boladı. Bu dişlerde narkı 20 krona kem. Yani 2 dolar. 20 min sonu bütçedi. Kemine kısıtla satıladı. Devolge koysa boladı. Tekrar biz genişte kere gidi. Azman amalaman. Devolge şunu yapıştır ediyorum. Kleyli gibi arıdı. Azman silahı kısıt ama. Kemine kısıtla. Soçuqli ilib qo'ysa bo'ladi. Buning narxi 39 kron. 4 dollar atrofida 40 ming so'mga to'g'ri keladi. Mana hozir biz uzun kerakli narsalar do'b bo'ldik. Sekin uyga qaytyapmiz. Kassani oldida ko'rishimiz mumkin. Mana skladlari ham shu magazinda, katta magazinda ichida. Katta sklad. Hozir bunda 10 tomonga burilsak kassamiz keladi. Mana hozir biz kassani oldidamiz. Kassani oldida ikki yana skidka burchagi skidka bo'limi bor. Mana hozir mana shu skidka bo'limiga keldik. Batda har xil produktlarni sotishadi. Mebellar sotishadi. Mana ko'ryapmiz. Bu mebellarni skidka narxida sotishadi, arzon narxda. Mana bular hozir 899. Bularni arzon bo'lishiga sabab bu narsalar ko'rgazmada turgan yoki ozgina brak joyi bor yoki chizilgan joyi bor. Shuning uchun bular arzon narxda bo'ladi. Misol uchun mana hozir stollarni ko'radigan bo'lsak, stollar 175 kron ekan. Ozgina kir bo'lib qopti stol. Sochi mana tida ozgina kir bo'lib qopti. Shunaqa narsalarni ham arzon sotishadi. Mana hozir biz ikkiga bo'lgan safarimiz ham qaradi. Uje kassaga yetib keldik, narsalarni qo'yamiz. Mana bizni hozir ikkiga bo'lgan safarimiz ham qaradi. O'zimizga kerakli narsalarni olib oldik. Qo'limizdan kelgancha sizlarga atroflarni ko'rsatdik, narxlarni ko'rsatdik. Qiziq bo'ldi sizlarga degan umiddaman. Agar sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Shunga o'xshagan har xil magazinlarda men obzor qilishim mumkin, sizlarga ko'rsatishim mumkin atrofda narxlarni. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.